Assalomu alaykum, hurmatli gadjet shunavandalari, hurmatli youtuberlar, aka-uka, opa-singillar. Siz bilan har doimgidek men, Kamina Turraev, Akmaljon va Akmal Uz jamoasi. Bugungi dasturimizda biz sizga dunyodagi eng zo'r mashinalar haqida ma'lumot beramiz. O'ylaymanki, sizga ma'qul keladi. Videomizni boshlashdan oldin bitta like va podpiskani bosib qo'ysangiz, biz sizdan xursand bo'lardik. Qani, ketdik. Bugatti Chiron 2016-yilda taqdim qilingan Louis Alexander Chiron buyuk avtogonchik nomiga qo'yilgan 1,5 ming ta ot kuchiga ega bo'lgan bu avtoulov maksimal tezligi 463 kilometrni tashkil qiladi. 100 litrli bakka ega bo'lgan bu avtoulovni maksimal tezlikda haydasa, bu bakdagi benzini 9 minutga yetadi. 100 km soatga esa u bor yo'g'i 2,5 sekundga erishadi. 200 km soatga esa 6,5 sekundda. 300 km esa 13 sekundga erisha oladi. Bu havo orqali sovutiladigan dvigatel 1 minutda o'zida 6000 litr havoni o'tkazadi. Balonlari esa buyuk Michelin kompaniyasidan taqdim qilingan bo'lib, uning narxi 42 ming dollarni tashkil qiladi. O'zining narxi esa 3 million dollar. The Pagani Huayra BC motori Mercedes AMG'dan 6 litrlik V12 800 ta ot kuchiga ega bo'lgan bu avtomashina 100 km'ga 3 sekundda chiqadi. Maksimal tezligi esa 370 km'ni tashkil qiladi. Kuzovni va o'zini vaznini maksimal darajada pasaytirish uchun uglyoplastikdan ishlatilgan. Xadovoy qismlari esa alyuminiydan, tormozlari uglekeramikadan. Bu mashina tezlashgan vaqti oldi amortizatorlari yerga qarab pasayib boradi. Sekinlashgan vaqti esa ko'tariladi. Tormozga keladigan bo'lsak, orqasidagi antikrilo maksimal darajada vertikal turib, havo orqali ham tormozlashga yordam beradi. Bu avtoulov bor yo'g'i 20 dona chiqqan va 2,5 million dollardan sotilgan. Nima deb o'ylaysiz? Kommentariyada o'z fikringizni qoldiring. Lamborghini Aventador S 740 ta ot kuchiga ega bo'lgan bu avtoulov 100 km soatga chiqish uchun bor yo'g'i 209 sekund kerak bo'ladi. Maksimal tezligi esa 350 km'ni tashkil qiladi. Uning kuzovi shunaqa ajoyib aerodinamikaga to'g'ri qilinganki, tezligi qancha tezlashib ketsa, yerga qisilish kuchi shunchalik ortib boradi va havoga deyarli hech qanday qarshilik ko'rsatmaydi. Uning har bir g'ildiraklari alohida burilish xususiyatiga ega. Katta tezlikda ketayotganingizda orqa balonlari oldi balonlarga qo'shilib burilishga yordam beradi va bu qo'shimcha qulayliklarga boy mashina. Uning narxi esa 400 ming dollarni tashkil qiladi. Siz bu mashinaning ovozini eshitish imkoniyatiga egasiz. Quloqchinlarni quloqingizga qo'yib oling. Ketdik.
Бүгінгі дастырымыздың нұқоясыны есі Rolls-Royce Phantom 8 түгедады. Яңгіләнген версиясы 2017 елді Лондонда тақдим қылынген ва дүниедегі ең зор машина деп топылген. Кузовы бүтінлі алюминийден тайырланген. Шумайзаляцияге келедіген болса, қатта итібор берішкен. Ойнагларының қалынлігі 6 мм-дан 2 таны ташкил қылады. Қошымча шумоизоляция қылыш үшін 130 кг-ге яқын яна материал ішлетішкен. Оғырлігі есе 2 тоннаю 625 кг-ны ташкил қылады. Моторге келедіген болсак 12 цилиндрлік. Итібор берін. Өзіміздің Lacetti, Gentra, екі болмасам бошқа машиналарымыз 4 цилиндрлік. Бұнда еса 12 цилиндрлік 563-та от күчіге еге. У шу оғырлігіге қарамастан 100 км саатны бор еғы 5 секундта босып отады. Максимал тезлігі еса 250 км-ны ташкил қылады. Нарқыға келедіген болсақ, 430 000 долларны ташкил қылады. Әзіз достар, әгер шу жайгечі етіп келген болсаңыз, коментарияда өз фікіріңізні қолдырың. Қайсы бір машинаны қарит қылген болардыңыз? Сіз білан Акмал Джон Тураев ва Акмал өз жамуасы еді. Кейінгі дастырда өчірәш күнче, қайыр!